Salom, sizlar bilan Nozimjon Yo'ldashev. Har gal gidek, signal programmamizning har oylik obzorini boshlaymiz. Ushbu videoda sentyabr oyidagi ko'rsatgan natijalarni ko'rsatamiz. Xo'p, ushbu signal programmani ishlatish uchun eng yaxshi broker Forex Club brokerini tavsiya qilaman. Forex Club brokerida spreadlar juda ham kam va kotirovkani juda ham aniq olib beradi va broker ham yaxshi, bemalol katta miqdorda ham pul tashlab ishlashingiz mumkin. Mana misol uchun mana asosiy aktivlarni spread 0 ligini sizga misol qilishim mumkin. Oltinni mana 25, Nasdaqda mana 32, SP500 da atigi 58 ekan. Neftda esa 5 punkt mana. Mana NZDUSda 1 punkt, mana asosiy paralarda juda ham kam. Mana cross paralarda ham unchalik katta emas. Mana EURGP 8, AUD NZD 8, mana CAD CHF, CAD GP degan g'alati paralarda ham mana ja borsa 20 dan oshmaydi. Ko'ryapsiz? Signal programma ishlatish uchun bu juda ham yaxshi broker, shuni tavsiya qilaman. Endi signal programmamizni bu oylik, demak, oltinda, Nasdaq indeksida, neftda, Bitcoinlarda va valyuta paralarda ko'rsatgan natijalarni ko'rib chiqamiz. Demak, keling birinchi oltindan boshlasak. Endi oltindagi harakatlarni ko'rib chiqamiz. Oltinda ham juda ham aniq ikkita signal bo'lgan. Mana birinchi sell signal juda ham aniqlikda. Bu yerda demak, sell signalimiz birinchi urinishda 5800, ikkinchi urinishda 9200 punktgacha juda ham aniqlikda va uzoq muddatli sellga signal bergan. Keyingi buy signal birinchi urinish, demak 700 punkt, keyingi urinishda 3200, uchinchi urinishda 4900 va oxirgi maksimum payiga ushlab turganimizda 5400 punktgacha foyda bergan. To'g'ri, orada lojniy sell signallar bo'lyapti mana bu yerda, lekin bu korreksiya hisobiga. Ya'ni mana bu yerda mana yengil korreksiyalar bo'lyapti, lekin bu yerda buni aniqlashning yo'li bor. Ya'ni biz bitta mana bu yerda buy ochdikmi, o'sha buyda bemalol ushlab tursak bo'ladi. Bu yerdagi sell signallar hech qanday asossiz. Va mana bu esa oyni boshidagi signallar. Mana bu yerda mana oxirgi bergan signal. Bu yog'i oktyabrning boshi, biz sentyabr oyini ko'ryapmiz. Ko'ryapsiz, ikkita juda ham chiroyli signalda, pastda biz ikkita signal o'zida 10 ming punkt ishlash imkoniyati bo'lyapti. Endi keyingi aktivga o'tamiz. Keyingi aktivimiz Nasdaq indeksi. Bilasiz, Nasdaq indeksi ham juda ham bir katta daromad keltiradigan va aksiyalarning narxi oshib borayotgan indeks. Mana eng maksimum narx 10500 edi, 10500 dan 12 minggacha ko'tarildi. Bu yerda mana signallar, bu avgust oxirida ekan, mana bu yerda sentyabrda berilgan signallarni ko'rib chiqamiz. Demak, mana bu yerda mana 12 sentyabr kuni berilayotgan signal mana bu yerda sotib olganimizda ham buy signalga. Demak, birinchi urinishdagi foyda 820 punkt. Ya'ni Forex Club shuni esingizdan chiqarmang, 2 karra hisoblaydi. Ya'ni 820 bo'lsa, bu 1640 bo'ladi. Keyingisi 2600 punkt, ya'ni 3-chi urinishda 5600 punkt va bu yerda ko'tarilish to'xtamagan, oy mobaynida faqat tikka ko'tarildi. Ya'ni men mana bu yerdan hisoblayapman, eng bezapasli joydan va maksimum 13 ming punktgacha foyda bergan. Bitta signalning o'zidan 13 ming punkt. Bu juda ham zo'r natija. Endi 13 ming 2 ga ko'paytirsak, bu 26 ming punktni tashkil qiladi. Ya'ni bitta signalning o'zidan 26 ming punkt, bu juda ham yaxshi natija. Mana bu orada selga yengil-yengil signallar bo'lgan. Mana bitta, ikkita, mana bu yerdagi bilan uchta, lekin bu unchalik nima emas. Mana pastda lojniyligini bemalol bilib olish mumkin. Va mabodo mana bu yerda ochganimiz, mana bu yerda yopgan taqdirimizda ham mana bu sell signal tasdiqlangandan keyin tepaga ochib yana foyda qilib ketaveradi. Bu yerda hech qanaqa yutqazadigan yerti yo'q. Qaytaga mana shunday harakatda juda ham yaxshi ishlab olish mumkin. Keyingi yangi signal sell signalda mana bu yerdan hisoblasak, demak, birinchi urinishda 6400, ikkinchi urinishda 10700 punkt. 2 ga ko'paytira olasiz, 20000 bo'lib ketadi bu. Shuncha foyda bergan mana. Ko'ryapsiz, bu Nasdaq indeksining oyni boshidagi harakati, endi oyni oxiridagi harakatiga o'tamiz. Mana oyni oxirida ham buyga juda ham yaxshi signal beribdi. Mana bu yerdan hisoblasak, demak, birinchi urinishda o'zi 5900, keyingi urinishda 7000 punkt. Ya'ni buni pastda 7100 ekan. 2 ga ko'paytirsak 14000 bo'ladi va mana bu oxirgi signallar oyni boshida va juda ham yuqorilab ketdi. Nasdaq indeksidagi aksiyalar narxi o'sayotgan hisobiga bu 12 ming dollargacha ko'tarilib ketgan. Ya'ni biz ko'rgan joylar mana. Xuddi mana shu yerlarni siz bilan ko'rib chiqdik. Ya'ni bu holatlarni oddiy grafikda aniqlash juda ham qiyin va bu juda ham qaysar aktiv, shuning uchun faqat signal programma orqali yana mana shunday yaxshi natijaga erishish mumkin. Endi keyingi aktivimiz Bitcoinlar.
Ya'ni biz Bitcoin kriptovalyutadan faqat Bitcoinni ko'ramiz va Bitcoinda qanday natija bo'lganini ko'rib chiqamiz. Sentyabr oyida Bitcoinda aytarli uncha o'zgarish bo'lmadi, faqat oyning oxiri va nimani boshda, demak biroz o'sish bo'ldi. Agar siz kriptovalyutada ishlaydigan bo'lsangiz ham, kriptovalyutada ham yaxshi signallar tutish mumkin. Faqat kriptovalyuta bir joyda qotib, mana bunday holatga kelib qolganda, signallar juda qisqaroq bo'lib, unchalik foydalilik kamayadi. Lekin, atak mana bunday holatda juda ham yaxshi signallar tutsa bo'ladi. Mana misol uchun, oddiy Bitcoinni o'zida mana bu yerda tutilgan sell signaldan demak 5200 punkt foyda beryapti. Mana shu yer bitta o'zida 5200 bitta kutib turasiz, yaxshi signal bo'lishini kutish kerak xolos faqat. Mana bu yerda keyingi signaldan birinchi urinishda 3700, agar ikkinchi urinishgacha tutsangiz 5600 punkt ishlashingiz mumkin ekan. Mana bunday oradagi flat holatdagi signallarni o'tkazib yuborish ham mumkin. Faqatgina siz aniq-aniq signallarni tutganingizda ham juda ham yaxshi effekt olasiz. Mana bu yerda buy signal juda ham aniq 8100 punkt foyda beryapti bitta signalni o'zidan. Men kriptovalyutalarda ishlamayman, shuning uchun unchalik bunga ko'p e'tibor bermayman, lekin mana ko'ryapsiz, mana shunday aniqlikda signal beryapti. Mana Bitcoinning oddiy grafikdagi ko'rinishini ko'rish mumkin. Demak, mana bunday yaxshi divizionerlarda yaxshi foyda olish mumkin, faqat mana bunday flat holatda biroz kutib turish kerak xolos buni. Buni ham yo'llari bor. Mana shu yerdan qayerdan qayergacha ketishini hisoblab, chegara tortib qo'ysangiz, ana shu chegaradan o'tgandan keyin tepaga sotib olib ketaverasiz. Bu yerda yaxshi tomoni signal programma sizga mana shu qachon sotib olish kerakligini aniq tasdiqlab ko'rsatadi. Demak, mana ko'rdingiz, signal programmamizning turli xil qaysar, ya'ni mana Nasdaq indeksi ham, oltin ham, yoki mana GBPUSD parasi ham, yoki mana Bitcoinlar ham juda ham bir qaysar, tushunish qiyin, uncha-muncha odam ishlamaydigan paralar. Men aktivlar, ya'ni men mana shunday qaysar para aktivlarda ishlayman va Bitcoindan tashqari Bitcoinni ham ba'zi paytlar ishlab turaman. Lekin ko'pincha Bitcoin ishlashga qo'l tegmaydi. Lekin agar siz Bitcoin ishlasangiz ham, mana ko'rib turganingizdek, ushbu signal programma sizga ishlashingizga yordam beradi. Albatta, noto'g'ri tushunmaslik kerak. Bu sizga mana shuncha pul, mana shuncha aytayotgan punktlarimizni ishlab o'zi avtomatik ishlab bermaydi. Faqat signal bergan paytda siz ochib, shundan to'g'ri foydalansangiz bo'ldi. Endi 5000 punkt, 10000 punkt, 3000 punkt ko'rsatyapmiz. Bu qanchaga teng bo'ladi deganlarga buni hisoblashning yo'li bor. Buni hisoblash juda ham oddiy, buning uchun bizga kalkulyator kerak xolos. Mana kalkulyatorni olasiz. Misol, bitta signaldan 3200 punkt foyda qilindi deyildi. Endi uni summasini bilish uchun ko'paytiramiz. Nechiga? 0.01, ya'ni eng kichik lot, 1 sentli lot ochgan bo'lsangiz, bu bo'ladi $32 degan. Endi 3200 punkt hisoblaymiz, ko'paytiramiz buni. Misol, siz 10 sentli lot ochgan bo'lishingiz mumkin. $0.01 bu $320 tashkil qiladi. Yoki siz mana 3200 punkt bitta selkadan foyda ko'ryapsiz, ko'paytiramiz 1 lotga, ya'ni $1 lotga, bu $3200 degani. Ko'ryapsiz, signal programmamizning o'rtacha 1 oylik bitta aktiv uchun 1 oylik natijasi 10000 punktdan kam emas. Endi to'g'ri, bu yerda ko'rsatilgan summani siz ola olmasligingiz mumkin, kamroq olishingiz ham mumkin. Bu qanday bo'ladi? Siz mana bu yerda sotib olasiz. Mana bu yerda sotib yuborasiz, erta sotib yuborasiz. Ya'ni siz maksimalgacha ushlab turmasligingiz mumkin. Yo'lda foydaga, yaxshi foydaga kirganda mana bu yerda, mana bu yerda yoki mana bu yerda sotib olishingiz mumkin. Lekin bu degani asosiysi siz foydadasiz-ku. Shunisi muhim. Ya'ni yo'lda sotib olsangiz ham yoki oxirigacha ushlab tursangiz ham, mana men 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi, hattoki 5-chi pog'onagacha bo'lgan holatlarni nima qilib ko'rsatyapman. Ko'ryapsiz? Foydali foizi juda ham yaxshi. Forexda hozir ishlash juda ham qiyin bo'lib qolgan. Narx-navo qayerga ketadi, qanday ketadi, mana bu oddiy grafikka qarab misol bilib bo'lmaydi. Hozir shu turishda nima deysiz? Ko'tariladimi, tushadimi? Odamda ikki xil variant bo'ladi. Tusharmikin, ko'tarilarmikin? Har xil strategiya, indikator yoki qandaydir bir tahlillar, chiziqlar tortib taxmin qilish mumkin, lekin baribir u taxminingiz taxmin bo'lib qolaveradi. Shuning uchun agar sizda mana bunday yo'l ko'rsatuvchi nima bo'lsa, mana hozir mana bayga signal bo'ldi. Demak, bemalol bayga olsangiz bo'ladi degan. Va sizda qo'rqmaysiz, tushib ketsa ham qayergacha tushsa to'xtatib olish mumkinligini stop loss o'rnlari bor. Demak, mana shu yerda narxni o'sish ehtimoli bor ekan deb turib, bayga sotib olasiz va yutqazmaysiz, shunda albatta foyda qilasiz. Agar siz trader bo'lsangiz va ishlayotgan bo'lsangiz, qandaydir ishingiz yurishmayotgan bo'lsa yoki unchalik yaxshi foyda qila olmayotgan bo'lsangiz, sizga mana signal programmani tavsiya qilardim. Buni qayerdan olish mumkin desangiz, albatta original nusxa faqat bizda bor.
internetdagi turli yoki Telegramdagi internetdagi turli fayllarga aldanib qolmang va chuv tushmang, chunki sifatsiz va shunchaki ko'rinishi yoki nomi o'xshash narsalar juda ham ko'p. Mana men o'zim ishlatayotganimni ko'rsatyapman. Qancha miqdorda pul ishlatganimni ko'rsata olmayman. Traderlarning RM bor. Asosiysi 10 000 punkt bo'layotgan bo'lsa, misol men hatto ham 30 punktini ishlar, 30% ni ishlayapman. Demakki 10 000 punkt foyda bergan bo'lsa, bitta signal. Demak, men o'shandan hatto ham 2000 3000 punkt ishlayapman. Bu degani yomon emas bu. 100% emas, 30%. Shuning uchun siz agar ishlashga qiynalayotgan bo'lsangiz, ushbu signal programmasiga tavsiya qilaman. Juda ham yaxshi yordam beradi. Mana hamma aktivlarni ko'rsatdim, eng qaysar aktivlarda bemalol olib foydalanishingiz mumkin. Bor qali ishingiz yengillashib, bir yaxshi ishlasangiz, shunda biz ham siz ham xursand. Va undan tashqari qaysi brokerda ishlashga ikkilanayotganlarga Forex Club brokerini tavsiya qilaman. Ushbu brokerdan registratsiyadan o'tish silkasi video ostida bo'ladi. Undan tashqari ekraningizda va video ostida kontaktlarimiz bor. Bemalol bog'lanib, ushbu programmani olib foydalanishingiz mumkin. Shu orqali ishingiz yengillashib, 4 so'm pul topsangiz, biz juda ham xursand. Va yoki yo'q, men qiynalib o'zim ishlayveraman deb harakat qilsangiz, unda ham o'zingiz bilasiz. Ya'ni olish majburiy emas, shunchaki zamon rivojlanyapti, texnikaning kuchidan foydalanish kerak. Qachongacha piyoda yurasiz? Hozir mana mashinalar chiqdi, demak, manzilga yetish uchun piyoda soatlar qiynalib yurib bormasdan mashinaga chiqib tez yetish kerak. Bu signal programma ham xuddi sizga mana shu tomondan yordam beradi. E'tibor uchun rahmat. Sizlar bilan Nozimjon Yo'ldashev. Ushbu taklif sizni qiziqtirsa, bemalol bizga murojaat qiling. YouTube'dagi kanalimizda qarasangiz, Forex playlistida avvalgi oylardagi signal programmamizning natijalari ham ko'rsatilgan. Sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha